Stoska Rakingni ikkinchi qismini olamiz. Ikkinchi qismida yaxshi yana mashinamiz 1000 dollarlik yomon narsaga uchragan, lekin bizda 200 dollarlar bor. Okey. Biza mana shu hardiga. Biza mana unda o'ynayotgandek. Aylanamiz shunda. Bad boy. Mashinani 22% zararlangan. Bolalar, manimcha KPH bu tezlikni ko'rsatadi. Voy, bu yo'ldan bitta yo'l ko'rsatadi. Bizada 54, 55 va 0 sekund. Oo, mana yerdan yuramiz qaytguncha. Va yashil yo'l ekan. 200 ga chiqyapti-da, MPH qo'yganimizda sekin asta chiqardi. Hozir o'zgartirganmandaki, ertalab video chiquvdi bolalar. Birinchi qismi edi. Hozir ikkinchi qismini olamiz. Okey. Albatta, mana shu ikkita kanalga obuna bo'ling. Nastarin pastki chiziqcha UZB и Liana Orgga ham obuna bo'linglar. Mana yurgan yo'limizda. I bekor yurdik. Bekor o't. Tezlashmas ekan. Ketdik, albatta yuramiz. Cheksiz lap yur deyaptimi? Hozir ikkinchi lapda yuribman men. Valla poygachilar bilan o'ynab ko'ramiz. Chempionlar o'ynaydi bu yerga, chempion. Biz chempionmiz. Mashinamiz oldi uchib ketgan. Ko'rdinglarmi? Eng oxirida birinchida paydo bo'lgan juda mazza qilyapti-da. Hech qanaqa urilishlar yo'q, mashinalar avariyasi. Bratishkani arqamda uraman deb o'zi urilib ketdi. Hayni 19 edi bratishka. 34. 76 birinchi o'rinda ketyapti. Ya 19 qayerda yuryapti bratishka birinchi o'rinda? Yo'q, 76. Menmi birinchi o'rin? Ular mendirman, qaranglar, hamma orqamdan kelyapti. Men ekanman. Yes, birinchi o'rinman. Ya bittasi ortga ketyapti. 76 o'tma, iltimos. Brat deyman seni. Hozir o'tsa ko'ramiz. 19-o'rin? Iya, ana aytdim-ku. Birinchi o'rinda bo'ldi 76. Kibrga berilib ketganlarda bular. Eski mashinani urib tashlaydi. Eng oxirgi o'rinda ketmayapmiz. Endi ketyapmiz. Hali ham eng oxirida emasmiz. 76 bor arqamizda. Ursang basharingga chichaman seni. Birinchi o'rinda ekanmiz. Nimaga chempionlar o'ynashi kerak? Tutaydi endi mashina. Kema arqamdan. Eshak kema. 20-o'rin tur yo'qol. 20-o'rin. И balon uchib ketdi. Yo'q. Yo'q. Bu balon turibdi. Yo'q. Nimaga uchib ketdi? Endi bizga yomon bo'lyapti. И ularga ham ko'rolmaydi endi. Yo'q. U shu yerdan shu yergacha drift qilyapman. Driftchi poygachi. Endi drift oppoq edi, boy endi kulrang bo'ldi. Endi oppoq. E, oyondi. Zo'r bo'ldi. Chiroq mashinani tuzat. Ha, 1000 dollar kerak. Bizda hali 200 necha dollar. Bolalar kechga mashina tuzalgan bo'ladi, chunki kechga reklama bilan tuzatib olaman. Ishqib bir balo qilib. Kechga video chiqmasligi ham mumkin bolalar, erta chiqishi mumkin. Chiqib boshqatdan kirchi. Yo'q, 26%dan u buzilgan turadi. Voy bolalar, kanalga obuna bo'lmaysizlar, men sizlarni bilib o'tiribman. Obuna bo'linglar deganim bo'lmaydilar. 38 ta turibdi. Bitta emasmikanmiz? 100 mingtaga ochamizmi? Bu bilan bu meniki. Buchi. Men Rocky. 20 ta aylanib biza necha ming ko'pdir dollar olamiz. Open Wheel bola. Bu nima deysizlar? Bu eng zo'r mashina. Open Wheelda eng zo'ri, tez yurar. 20 ta aylanamiz, и bizga ko'proq pul beradi. Agar birinchi o'rinda kelsak, 4000 dollar beradi, pul ishlaymiz. Ha, bratishka 20-o'rin ketsin. Seni arziydi 20-o'ringa. Sen 9ga ketib qoch. Qoch 19. Bizni mashinamiz balon tufti ekanda qolganlardan. Bittalari urilgandan tezlashib ketadi birdan. 200-300 ga chiqib ketadi. Birinchi o'rin ketyapmiz. Aldan 20-o'rin ekanmiz. Yana ko'rsatib qo'yibdi pos deb. Pos. O'rin deganmi? 3-qism bor.